Dilimi yoki Bobur Mansur, qaysi biri yoqadi? Dilimi. Mag'firatxon, tanishsak bo'ladimi? Biroq мороженое yegani boraylik. Instagramingiz bor a? Yo'q. Qizim o'shaniki, qizim o'shaniki. Olib ketaversin, bugun olib ketsin. Yo'qmi, Instagram ishlatmaysiz? Hozir yutganman. Да. Oldin kuzatgansiz? Aha. Dilimi или Bobur Mansur, qaysi biri ijod yoqasiz? Dilimi kim u? Bas qilinglar. Yetar. Dilimi или Bobur Mansur, qaysi biri ijod yoqasiz? Bobur Mansur. Nimaga? Dilimini yoqtirmayman shunga. Dilimi или Bobur Mansur, qaysi biri ijod Bobur yoqasiz? Mansur. Nimaga? O'zimiz tomondan chunki. Voy, hammaga aytding sen уже, hamma bildi уже. Dilimi или Bobur Mansur, qaysi biri ijod yoqasiz? Dilimi. Nimaga? Интересный roqda.